Suyumlik balalarım, qanday ahvalinglar, yaxshimisizlar? O'tgan bir haftalar yaxshi ko'ngillik o'tdimi? Endi bugun ikkinchi darsimizga kelamiz. Bu haftalik darsimizning temasi bahor. Sizlar hozir teshikka chiqib o'ynagan vaqtlaringlarda bahorning kelayotganini cho'qim his qilyapsizlar, shundaqmi? Endi bugungi darsimizga kelaylik. Qish ketib bahor keldi. Havo illishga boshladi. Illiq bahor shamili tabiatni uyg'otdi. Fasl qushlari janubdan qaytib keldi. Sizlar hozir teshik chiqqan vaqtinglarda ko'ryapsizlar, mana qor muzlar tugidi. Havo hozir undaq sovuq emas. Demak, qish ketdi. Qish yo'q, hozir qish ketdi. Qish ketgandan keyin qaysi fasl keldi? Bahor keladi. Qish ketib bahor keldi deydi. Bahorni biz yana nima deydik? Atiyoz deydik. Xuddi bugundan keyin ati kelgandek, bahordan keyin bahorning atisi nima bo'ldi? Yoz bo'ldi. Bahordan keyin yoz fasli keladi. Bahorni atiyoz, yana uningdan boshqa ko'klammi deydik. Qish ketib bahor keldi. Havo illishga boshladi deydi. Illishqa degan nima degan gapdi? Illishga boshladi, havo illidi degan nima degan gap desanglar? Hozir havo isib ketdimi? Yo'q, texi unda yoz faslidagidek isib ketmadi, lekin havo asta-asta isiyotidi, bag'ansir isiyotidi. Ya'ni qishdagidek sovuq emas. Biz kundan kunga havoning bag'ansir isiyotganini his qilyapmiz. Havoning mushtaq asta-asta bag'ansir isiganini biz illiyotidi deymiz. Ya'ni illishga boshladi, hozir boshladi, bag'ansir issiq bo'ladi. Illiq bahor shamili tabiatni uyg'otdi. Illishga boshladi degandiki, illishqa degan so'z bilan illiq bahor shamili degandiki, illiq degan so'z o'xshab qoldi ekan. Bahor shamili degan bahorda chiqqan masalan odamga noiti huzurliq bir tuyg'u bag'ishlaydigan ashtaq shamolni biz bahor shamili deymiz. Bu bahor shamili nimishqa illiq deymiz sanlar, odamga pek xush yoqida. Undaq bahor shamili chiqqanda biz muzlab ketmaymiz. Chochlarimiz yelpinib, yuzimizga bu shamol tekkan chog'da yangi chiqqan yupurmoqlarning, o't-cho'plarning puroqlarini akildi, chechaklarning puruqini akildi. Bu bahor shamoli odamga pek xush yoqadi. Mushtaq shamolni biz illiq shamol deymiz. Rohatlanib ketamiz. Mushu illiq bahor shamoli chiqibdi, tabiat uyg'onibdi. Tabiat degan nimati? Tabiat degan biz atrofimizda ko'rib turadigan bu daraxtlar, chimliqlar, o't-cho'plar, gul-giyohlar, osmon, yer, suv, o'rmonliqlar va ashalarda yashaydigan barliq jonliqlarni biz tabiat deymiz. Qishning kuni bu tabiat uxlab qoldi-ku, uxlab qolgandek jimjit bo'lib ketadi. Hech narsa o'smaydi qishda. Qushlarmi o'ziga don tepib yeplam jim bo'lib qoldi. Jiq jonivorlar uyquga ketadi, qish uyqusiga. Endi bahor kelganda-chi, mush illiq bahor shamli chiqqanda bu tabiat uyg'onibdi. Ya'ni hamma narsa midirlab jonliqlarni ko'ramiz-ku, masalan, qurt qo'ng'izlardan boshlab kepinaklar, chumolilar, harilar, daraxtlar bix surib o'sishga boshlaydi degandek, bu xuddi bir uxlab qolgan odamning uyg'onganiga o'xshaydi. Shunga bu yerda illiq bahor shamli tabiatni uyg'otdi debda. Fasl qushlari janubdan qaytib keldi deydi. Fasl qushlari degan qanday qushlardi? Xuddi sizlar rasmlarda ko'rganinglardek, hozir sizlar teshig'i chiqib mundaq osmonlar qarsanglar, mushtaq qatorlashib uchib janubdagi issiq yerlardan qaytib kelayotgan qushlarni ko'ra olasizlar. Bundaq qushlar sovuqni yaxshi ko'rmaydigan qushlar, qish kelishdan burun janubga ketadi, issiq yerlarga. Bahor kelib kun issig'anda qaytib keldi. Mushtaq qushlarni biz fasl qushlari deymiz. Qar muzlar erib yerdan yumron cho'plar unib chiqdi. Bahor yomg'iri yoqqan edi, orqadanlar atrof yop-yeshil bo'lib ketdi. Daraxtlardan kichik yumron yupurmoqlar o'sib chiqdi. Biz unib chiqdi, o'sib chiqdi degan gaplarning ma'nosini o'rgangandik-ku o'tgangi darsda. Yiliq bola sabzi urug'ini yerga solgandi, u keyin unib chiqqandi. Endi qar muzlar erib ketgandan keyin yerdan bahor kelganda qarsoq cho'plar unib chiqdi. Bu cho'plar qanday? Bek kichik va bek yumshoq eng boshda. Ashtaq eng kichik, eng yumshoq vaqtlarni biz yumron deymiz. Shunga yumron cho'plar unib chiqdi debda. Bahor yomg'iri yoqqan edi deydi. Bahor yomg'iri degan
Xuddi bahar shamiliga o'xshash, bahar fasli kelganda yog'digan yomg'ir. Mushta yomg'ir yig'ibdiki, orqadanla atrof yop-yeshil bo'lib ketdi, deydi. Sizlar diqqat qilsanglar, daraxtlar manda bix surib, andan keyin bir yomg'irlar yog'di, andan keyin tuyuqsizlam bir necha kun ichida atrof yop-yeshil bo'lib ketadi. Mushun debdi. Aşı yomg'ir yoqqandan keyin yashirib ketadi. Endi yop-yeshil degan nima degan gapdi desanglar, masalan biz qop-qora, oppoq, qip-qizil, ko'p-ko'k deganlarni anglagangu deyman. Mushu bek qizil, bek ko'k, bek qora, bek yeshil demoqchi bo'lsak biz ashta deymiz. Yop-yeshil, qop-qora debchi. Bu ashu bek deganni bildiradi. Daraxtlardan kichik yumran yupurmoqlar o'sib chiqdi. Daraxtlarning yupurmoqlari eng boshda ashta kichik yumran o'sib chiqadi-ku. Anaki yomg'irlar yig'ib, kunlar issigan, bag'ansir issigandan keyin bag'ansir o'sib cho'ng bo'lib ketadi. Endi bu yerda bir o'rmonliq paka, o'rmonliqda yovi gullar echildi. Qushlar bas-basda xushal sayridi. Tüklik qurutma o'zakdan chiqib kepinakka aylandi, deydi. O'rmonliqlarga hozir sizlar opanglar bilan, dadanglar bilan berib baqsanglar, eng dastlabki yovi gullarning echilganligini ko'rsizlar. Yovi gullar mana qaranglar, o'zigidan echilib qoladi. Biz oldingi satliq dars o'rgangandik. Qushlar bas-basda xushal sayrabdi. Qushlar bak xush bo'lib ketibdi bahor kelib. Endi bas-basda degan nima degan gapni tutsanglar, qushlar bir sayrab to'xtagandan keyin yana bir sayramabda, hammamiz tang sayrab ketibdi. Biz buni bas-basda sayradi deymiz. Tükli qurutma o'zakdan chiqib kepinakka aylandi. Sizlar bilsizlar-ku, tükli qurut degan asli bir iliqi kichik tükli qurut, ondan keyin bekchiq narsalarni yeb yug'an va semiz tükli qurut bo'lgandan keyin o'ziga bir uy yasab, o'sha uyning ichida uxlaydi ishkabda. Ondan keyin 2 haftalardan keyin u o'zakni yerib chiqib nimaga aylanadi? Kepinak aylanadi. Biz buni qo'rsqi bekmi ichib ketgan tükli qurut degan kitobimizda o'rgangandik. Hozir hamda bahor kelib, kepinaklar uchib yurdi. Sizlar kun chiqqan vaqtlar teshib qarsanglar, kepinaklarning uchib yurganini ko'ralasizlar hozir. Ular o'zakdan chiqib kepinak bo'lib ketibdi tükli qurutlar hozir. Eriq o'stanlarda o'rdaklar g'oqildab, u yoqdan bu yoqqa uzib yuradi. Paqalar kur quruldaydi, deydi. Eriq o'stanlar degan nadu? Biz suv boyalardan masalan dengizni bilamiz, ko'llarni bilamiz, andan keyin daryolarni bilamiz. Dengizning suyi, undaq daryolarning suyidek sharqirab oqmaydi. Ko'lning suyi jimjit turdi. Lekin eriq o'stanlarning suyi daryolarning suyidek oqidi. Lekin daryo degan bek uzun bo'ldi-ku, ham bek jiq suvi. Masalan, azroq oqadigan suvlarni biz eriq o'stan deymiz. Masalan, ma o'daklar qaranglar, o'dak opa, o'dak bolalarni, cho'jilarini suvga tushirib, suv uzishni o'rgatib hozir. Bular bir o'standa usayotganda qildi. Agar buningdanmi oz suv bo'lsa, biz uni eriq deymiz. Sizlar opanglardan so'rab beqinglar, uyingizning oldidan bir eriq suv oqamdi deb vatanda bekchiq uylarning oldida ashtaq bir eriq suv oqidi. Ash eriqlardan suvlar eqib, bog'larimizga kirib, ashadgi mevalik daraxtlarni sug'uratdi. Andan keyin o'stanlar bo'ladi. Yozning kuni kun isig'anda dadashlar beribdi o'stanlarga o'zini etib suvga cho'mlatdi. Dadanglardan so'rab baqsanglar, dadanglar cho'qim kichik vaqtda ashta o'stanlarda cho'mlab baqqan meningcha. Cho'qim so'rab beqishni unutqamanglar. Bu eriq o'stanlarda o'daklar g'oqildab uzib yuribdi. O'daklar qanday qildi? G'oq qildi-ku. Shuni biz o'daklarga qilsa, o'daklar g'oqildi deymiz. Bular u yoqdan bu yoqqa uzib yuribdi. Paqalar qanday qiladi? Paqalar kur qilib quruldaydi. Shun ularni biz mushuklar miyangladi, itlar havshidi, o'daklar g'oqildi degandek paqalar kuruldi yoki ko'kirdi deymiz. Qaranglar, mana bu yerda paqa yupurmoqning ustida o'tiribdi. Bu yerda bir qul o'tirdi. Bu yerda yana bir yengna g'ushtirdi. Hozir mana tabiat uyg'onib, hammasi pek xushal bo'lib ketibdi. Endi bog'larda nima ish bo'lib tutsanglar, bog'lar degan nati? Bog' degan mevalik daraxtlar o'sadigan qo'ralarni biz bog' deymiz. Bog'larda olma, o'rik va nashputlar chechaklashga boshladi. Ishchan harilar chechaklarning ustida uchib yuradi, deydi.
Muşu sizler çokum bilisizler hamma meyvelik daraxtlar, meyve pişadigan daraxtlar boshida mushtaq chechaklaydi, ya'ni gul ichildi. Mushtaq gullarni biz chechakları deymiz. Bu gül ichilsa biz chechakladi deymiz. Hozir qanday bo'pti? Olma, o'rik, nashputlar chechaklabdi. Bu chechaklar degan gulg'u, bu chechaklarga mana ishchan harilar uchib kelib, bu chechaklardan shirnilarni yig'ib, hasallarni yasashni boshlab ketibdi. Ular to'xtamasdan ishlaydi, birdanma yerib qolmaydi. Shung biz ularni ishchan deymiz. Masalan, sizlarning opanglar meningcha cho'qim bek ishchan-ku deyman. Atiyanda xo'p uy ishlarini qilib, tomoqlarni etib, ishga berib kelib, bizni o'ynatib, kirlarni yuyib, bizning topshiriqlarimizga yordam qilib, birdanmi to'xtamay ish qildi. Ashtaq bo'lsa biz nim degan ishchan opashlar deymiz. Bu harlarmi xuddi opalarimizga o'xshash ishchanki. Endi itizlarda nima ish bo'pti desanglar, itizlarda dehqonlar yerlarni og'dirib urug' sapdi. Mushu dehqonlar ishlaydigan, dehqonlar terib, mishadan mishalar qaranglar mana bir narsalarni teribdi, mushtaq yerlarni biz itiz deymiz-ku. Bu dehqonlar endi aldirash bo'lib ketibdi. Yerlarni og'diribdi. Yer og'dirish degan nima desanglar, yiliq yerlar qishda mundaq qorning, muzning ostida turib qetib ketadi-ku. Uyani mundaq urug' sep qo'ysa pishib yiliqi unmaydi urug'lar. Uyaga sep qo'ysa, shu uyalarni oldi bilan cho'qib yumshoq qilish kerak. Masalan, gurjakda to'plarni mundaq qilib, to'plarni yumshatgandek, to'plarni o'rib yumshatgandek, mundaq traktorlarda haydab itiziqning to'plarini yumshoq qildi. Biz buni yerni og'dirdi deymiz. Dehqonlar yerlarni og'dirib urug' sapdi. Ular kuzda mo'l hosil elish uchun oldirash itiz ishini boshlab ketibdi. Kuz kelganda nima qildi ular? Bu tergan hamma ziraatlarni yig'ib oldi. Masalan, bug'doy terganmiz, bug'doylarni oldi, qo'noq terganmiz, qo'noqlarni oldi. Biz buni mo'l hosil oldi deymiz. Endi ular mush kuz faslidagi mo'l hosil elish uchun mo'l hosil uchun oldirash ishlashni boshlab ketibdi. Bek oldirash bo'lib ketibdi hozirdan boshlablama. Bahar kelib, bolalar eng xushal bo'lib ketdi. Ular baharning illiq quyosh nurida har xil ko'ngillik o'yinlarni o'ynaydi. Yeşil dallarda laylak uchratdi. Xushallikdan yuzlari kulib ketgan edi. Bahar kelib, qushlar xushal bo'lib bas-basta sayrabdi. Bütün jon-jonivorlar xushal bo'lib ketibdi, tabiat uyg'onibdi. Dehqonlar xushilib itizliqlarda oldirash ishlab ketibdi. Lekin bahar kelib kim eng xushal bo'lib ketibdi deganda, bolalar eng xushal bo'lib ketibdi. Chunki ular baharning illiq quyosh nurida deydi. Illiq odamga bek xush yoqadigan issiq quyosh nurida har xil ko'ngillik o'yinlarni o'ynab xush bo'lib ketibdi. Yeşil dallarda laylak uchratdi deydi. Yeşil dala degan nadu? Biz illiqi sizlar esinglarda bo'lsa dala tamoq yeymiz, dala faoliyat qilamiz deydiku. O dala degan nani ko'rsatadi desanglar, mush yop yeshil keng ketgan kengri chimliqlarni o'chiblar o'sgan mushtaq tub-tuz chimliqlarni biz dala deymiz. Ashtayalar tamoq yesak dala tamoq yegan bo'lamiz. Ashtayalarda faoliyatlarni qilib o'ynasak dala faoliyati qilgan bo'lamiz. Bu bolalar ashtayalarga berib, yop yeshil dalalarga berib nim qilibdi? Laylak uchiribdi. Xushallikdan yuzlari kulib ketgan edi deydi. Bular bak xushal bo'lib ketibdi, xushal bo'lib yuzlari kulib ketibdi. Sizlarningmi bu bahar faslida teshig'i chiqib, illiq quyosh nurida mushtaq har xil ko'ngillik o'yinlarni o'ynayotgan bo'lishinglarni va xushallikdan yuzlaringlarning kulib ketgan bo'lishini umid qilaman. Amsa bugungi darsimiz mishada tugadi. Men Tosh Olmaning tor betiga bu darsning tekstini va mashqlarini qo'yib qo'ydim. Ota-onalar bilan esha kirib, eshadan tushirib olib, opanglarning, dadanglarning yordamida amsa bu haftalik darslarni yaxshi o'rganinglar. Biz kelarki soatlik darsimizni ko'rishaylik bo'lamdi. Allohga omonat.